Bilasiz-ku, yaxshi ko'rishmi? O'chir ovozingni. Sevgi muhabbat nima qorningni to'ydiradimi? Alaykum assalom. Bugunlasanga, jonim. To'yingni tabriklayman. Rahmat. Og'riq nima qilandingiz? O'zi ishlaringiz ham yurishmayapti. Pulni qayerdan oldingiz? Endi kimdan olardim? Qasamni olib turdim. Mana uyga kira qolay. Oyim bilasiz-ku, xarakterlari juda og'ir. Bo'pti, mayli kira qol, yana gapirib qo'yamiz. Xo'p, telefon qilaman. Xo'p. Iroda. Abiyoyjon, qatti yuribsan. Husan akam kelgan ekan, sovuq degan ekan tug'ilgan. Nima olib keldi? Gul. Qurug'idanmi, tillami, brilliantmi olib kelmaydimi? Gul ham olib keladimi, qurumsog'ing? Bilasiz-ku, hozir ishlari ozgina yaxshi emas. Men senga u bilan uchrashmagin deb aytdim. Hali ham uchrashyapsanmi? Bilasiz-ku, yaxshi ko'rishmi? Chir ovozingni. Sevgi muhabbat nima qorningni to'ydiradimi? Ishtiruv yigitingni, bo'lmasa o'zim topib beraman senga boyvachchasidan. Oyo, yana o'sha gapmi? Ishla undan, ish top. Qachongacha men bitta o'zim qiynalib qamoqda hamona bo'laman? Boyxonangga kir. Husan aka. Yo'qotgan o'sha Husanini kambag'al pul yo'q deyaptilar. Boyvachchasidan topgan erga beraman deb jonimga tegib ketdi, ishoning. Xo'sh, ishlarim yaxshi bo'lib ketsa, o'zim va'da beraman, seni o'zim olib ketaman. Qo'rqma, menga ishonasan. Ishonaman. Bo'ldi, yalla. Yetib kelishimiz. Xo'p.